Assalomu alaykum, aziz vatandoshlarim, qadrli yurtdoshlarim. Sizlar bilan o'z profillarim orqali ko'rib turibsizlar. Mo'min Umurzoq sizlarga yangi yozgan she'rlarimdan bir qanchasini o'qib eshittirmoqchiman. Bu she'rimni nomi "Sinfdosh" degan sarlavhasi sinfdoshlarga bir ilhom kelib yozdim bu she'rni. O'qib eshitib, o'zinglar baho bergaysizlar degan umiddaman. Mana bugun ko'zimizda achchiq yosh, xayrlashmoq og'ir bizga, sinfdosh. Bizga bersin deymiz sabr va bardosh. Ko'rishguncha xayr endi, sinfdosh. Sinfdoshlar, sinfdosh, bizlar bo'ldik yelkadosh, yelkadosh va partadosh. Bo'lgan edik unda yosh. Xayr deymiz, sinfdosh, ko'zda qalqimasin yosh. Kani kunlar soz o'tsin, yoz ham tez o'tib ketsin, hamma maqsadga yetsin. Endi xayr, sinfdosh. Sinfdoshlar, sinfdosh, bo'lgan edik biz bebosh. Endi dam ham olaylik, chor bog'larga chiqaylik, boraylik, yoshlik gashtin suraylik, so'ngra birga bo'laylik. Sinfdoshlar, sinfdosh, ko'rishguncha, sinfdosh. Bobur boqqa chiqaylik, bu ko'ngillar yozaylik. Maktab dam eslashaylik, keling, bir oshlashaylik. Sinfdoshlar, sinfdosh, ko'zda bo'lmasinlar yosh. Mo'min Umurzoq, 2025 yil 5-oy 24-число da yozildi bu she'r. Endi sizlarga yana bir she'rni o'qib eshittirmoqchiman. "Bir qiz bor" degan buni sarlavhasi. Andijonda bir qiz bor, yuzlarida kulgich bor, lablari g'uncha g'uncha, chiroylidir namuncha. Qaddi qomat kelishgan, go'zallikka erishgan, yigitlar ham talashgan, ayting, kimga atalgan? O'zim yuzi misoli oydek, qoshlari kamon yoydek, onasini erkasi, boy xonadon bekasi. Tabassum bor yuzida, sirlari bor ko'zida, ma'no mazmun so'zida, oy jamolni o'zida. Sochi tushgan beliga, asal surtgan tiliga, chiqib turar yo'liga, uzuk taqgum qo'liga. Ta'rifiga til ojiz, meni etmasin yolg'iz, sevdim desin bir og'iz, juft bo'laylik ikkimiz. Andijonda bir qiz bor, yuzlarida kulgich bor, lablari g'uncha g'uncha, chiroylisiz namuncha. Mo'min Umurzoq, 2025 yil 5-oy 27-число da yozildi bu she'r. Yana sizlarga "Umr o'tib bormoqda" degan she'rimni ham o'qib bermoqchiman. Tiriklik deb yelib yugurib, nimalarga qoldim ulgurib? Attang, yoshim o'tib qolibdi, beldan quvvat ketib qolibdi. Tiriklik deb har yoqqa chopdim, vaqt borida ancha pul topdim. Yoshim o'tib bormoqda asta, mana oxir bo'libman xasta. Barchamizni kutmoqda qabr, bor yo'g'iga qilaylik sabr, bir birimiz qilaylik qadr. Robbim o'zi har nega qodir. Kun oylar ham bir birin quvib, yillar tez tez o'tib bormoqda. O'tgan kunni sanab bormoqda. Afsus, umr o'tib mehnat o'tdi mehnatda. Oyog'imdan tortmay tur qabr, kim kimgada qilmoqda jabr. Oxirating kuymasin oxir. Afsus, umr o'tib bormoqda. Afsus, umr o'tib bormoqda. Bola chaqa deb kuyib pishdim, bilmay nogoh chuqurga tushdim. Ota onamni ham unutdim, bolamga deb har neni tutdim. O'z jonimni azobga soldim, onamga deb nimalar oldim. Mana oxir kuchdan ham qoldim, afsus, yoshim o'tib qolibdi, keksalik ham kelib qolibdi. Mo'min Umurzoq, 2025 yil 5-oy 28-число da yozildi bu she'r. Yana sizlarga bitta she'rimni o'qib bermoqchiman yana. "Jononadan" degan buni sarlavhasi. Lahza termulmam uzolmay bu ko'zim jononadan. Vo ajab, ishqim tushibdi ul go'zal Farg'onadan. Bu ko'ngil man netaman, endi men devonaman, tun kechacha to'lg'onaman, men bemahal uyg'onaman, ishqida qiynalaman, na unga aytolaman, ishqida xasta bo'lib aytmoqqa uyalaman. Harga ko'rgali mushtoq bo'lib izlayurman erta kech, yetmasam armondaman, tun kechalar bedorman. Kelmanga berma ozor, qilmagil o'zingga zor, men yigitni qilma xor, bo'lginay sen menga yor. Ishq o'tila yonaman, sen birla ovoraman, senga oshiq bolaman, nafs nasib qilsa men olaman. Lahza termulsam uzolmam bu nigoh jononadan, sovchi qo'ysam gar quruq qaytmasin Farg'onadan. Mo'min Umurzoq, 2025 yil 5-oy 26-число da yozildi bu she'r. Endi sizlarga yana bitta oxirgi she'rimni o'qib bermoqchiman. "Shukur deb yashang". Hammamizni kutmoqda qabr, biz Xudodan so'raylik sabr. Qiyomatda ne bo'lar sodir, Tangrim o'zi har ishga qodir. Bu umrimiz sinovdir sinov, yaqinlaringiz yo'qlangiz birrov, yordam uchun shay turing darrov, xo'rlamasin sizni hech birov. Aka uka bir biringiz yo'lang, bu hayotda har biringiz qo'llang. Turmushda noshukur bo'lmang, turmushingizda noshukur bo'lmang, bandadanmas, Xudodan so'rang. Ko'zingizni och qilmang hargiz, siz dunyodan o'tmangiz beiz, duo qilib qolsin o'g'il qiz. Xudoyimga shukur deb yashang, Xudoyimga shukur deb yashang. Borar joyimiz aslida mozor, bu hayotda bo'lmang dilozor. Ey mo'min, sen bo'lgin beozor, Yaratganga shukur deb yashang, Yaratganga shukur deb yashang. Mo'min Umurzoq, 2025 yil 5-oy 15-число da yozildi bu she'r. Endi sizlar bilan xayrlashaman. Sog'u salomat bo'linglar, xonadoningizda hamisha quvonch shodliklar sizlarni tark etmasin, xonadoningiz fayz barakasini bersin. Yana qayta video profillarim orqali ko'rishguncha xayr deb qolaman, aziz vatandoshlarim.